Todo fim de semana, só rolê bom. Ela chega e diz sentando com passo bem 3 xonali remont mebel texnika 67 kvadrat, narxiga keladigan bo'lsa 75 900 AQSh dollarida sunnatli kelishiladigan joylari bor. Manzilimiz Yunusobod 11-kvartal, liniya metro, bozor, Mega Planet, universal, maktab, bog'cha, парковка, hamma narsa ikki qadamli sharoitimizda mavjud. Shu uyimiz ikkinchi etajda joylashgan 4 etajli bino, birgalikda uyga ko'rinamiz. Qarang, podyezdan kirdik. Kattagina to'rt burchak прихожка. Xonalari ham hamma narsasi katta-katta bo'ladi. Раздельный, faqat hammom tualetimizda birlashgan holatda, kafellari yaxshi holatda turibdi. Keyin chap tarafdan boshlaydigan bo'lsak, bizada birinchi детский miz bo'ladi. Orqa taraf reshotkalarimiz bor. Oynadan qarasangiz, bog'chaga qarab turgan bo'ladi. Bola chaqangiz kichkina bo'lsa, shunda bog'chaga berib kirib kelaverasiz, juda ham удобный. Bu tarafimizda esa bizada спальня miz, ikkinchi xonamiz, спальня garnituri полностью укомплектованный. Idish tovoq, kiyim kechak bilan kirib yashaysiz, narxiga juda ham zo'r, lokatsiyasi ham zo'r. Keling, zalimizda balkon bilan oraliq ochilgan televizor bor, мягкий mebel bor, konditsionerlarimiz mavjud. Keling, bu yoq tarafimizda esa bizada oshxona, o'tirib ovqatlanib, ovqat tayyorlaydigan zonamiz. 67 kvadrat, narxi 75 900, sunnatli kelishiladigan joylari bor. Telefon raqamlari описание da, aloqaga chiqaverasiz. Uyimiz yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib qo'ying.